Alaykum assalom. Familiya, ismingiz nima? Ahmadxonova Madina Nazarova. Madina, qaysi mahalladan kelyapsiz? Yuqoridan. Ha, nima maqsadda kelyapsiz? Shu kredit bo'yicha kelgandim. Qanaqa kreditlar? Blogerga, shaxsiy kredit. Ha, o'zingiz bilasizmi? Ha, hozir kreditlarimiz bor, kafillik bilan beriladida. Kafillaringiz taqdim, hujjatlaringizni taqdim qildingizmi? Да. Demak, hozir kafilingizni, o'zingizni скоринг natijalariga qarab kreditlaringizni 1-2 kunda hal qilib beramiz. Bo'ladimi? Shunaqa deyishdi. Tez bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling, xizmat. Kredit olmoqchiman. Qanaqa kredit olmoqchisiz? 50 million so'mlik. Mening mahallam krediti. Qaysi mahalladan kelyapsiz? Qalipoyon. Qalay, hujjatlaringizni topshirdingizmi? Topshirdim. Hujjatlaringizni topshirgan bo'lsangiz, hujjatlaringizni ko'rib chiqamiz. Скоринг tahliliga qarab, agar kafilingiz o'tsa, bir kun ichida ijobiy xat beramiz. Bo'ladimi? Bo'ladi.